Ustachilik ishlari. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa, mana Jo'rabek deganlari mana ko'pratib qo'lda Luganskda mana yaxshi betonlar quydirib, shaharchalar bitirib, ha, mana. Ha, mana Muhiddinboy bizo do'st, mana do'st. Mana Vodiydan Jahongir deganlar mana hammasi yerda. Ha, iya, bo'lmasamchi, mana hammamiz hasharda hozircha. To'rraqa betonni qo'yyapmiz. Yomg'ir yog'ib. Xudo xohlasa, mana Luganskda katta-katta shaharchalar barbod bo'ladi bu yerda. Butun o'zbekistonliklar mana Damni olaydiga. betonlar qo'yyapti mana. Chiroyli bo'lib, Xudo xohlasa. Mana Alimardon, Muslimbek deganlari mana yonimizda jiyanlar. Uyni bitirmasak, yomon bo'ladi, yomon bo'ladi.